Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Bugun har biringiz uchun, ayniqsa aziz nafaqaxo'rlarimiz uchun juda ham muhim va dolzarb mavzu haqida gaplashamiz. Men hozir sizga aytadigan ma'lumotlar shunchaki bir yangilik emas. Balki sizning kundalik hayotingizga, oilaviy byudjetingizga bevosita ta'sir qiluvchi, kritik darajada muhim o'zgarishlardir. Bugundan boshlab nafaqalarni hisoblash va to'lash tizimida jiddiy o'zgarishlar yuz berdi. Bu o'zgarishlar nafaqat sizning to'lovlaringiz miqdoriga, balki ularni olish tartibiga ham tegishli bo'lishi mumkin. Agar siz nafaqaxo'r bo'lsangiz yoki oilangizda nafaqaxo'rlar bo'lsa, ushbu videoni bir soniya ham o'tkazib yubormang. Bu sizning to'lovlar miqdoriga qanday ta'sir qilishini, nimalarga e'tibor berishingiz kerakligini va qanday choralar ko'rishingiz shartligini bilib olishingiz zarur. Darhol kanalimizga obuna bo'ling va ushbu videoga like bosing, toki bu muhim ma'lumot boshqa ko'plab insonlarga ham tezroq yetib borsin. Zero bizning maqsadimiz har bir nafaqaxo'rning o'z huquqlaridan to'liq xabardor bo'lishini ta'minlashdir. Vaqtni yo'qotmaymiz, boshladik. Core of the problem xo'sh, aziz do'stlar, avvalambor tushunib olaylik. Nima o'zgardi va bu o'zgarishlar sizning to'lovlar miqdoriga qanday ta'sir qiladi? Avvallari nafaqalar ko'pincha belgilangan stavkalar asosida va ma'lum bir hisoblash metodologiyasi bo'yicha to'lanar edi. Bu metodologiya ba'zi hollarda shaxsning mehnat stajini to'liq hisobga olmasligi, yillik inflyatsiya darajasiga yetarlicha tez moslashmasligi yoki ijtimoiy himoyaning eng zaif qatlamlarini to'liq qamrab olmasligi mumkin edi. Natijada nafaqaxo'rlarning xarid qobiliyati va turmush darajasi vaqt o'tishi bilan pasayib borishi mumkin edi. Bu esa ko'plab oilalar uchun og'irlik tug'dirardi. Ayniqsa oziq-ovqat, dori-darmon va kommunal to'lovlar narxlarining o'sishi nafaqaxo'rlarning byudjetiga salbiy ta'sir ko'rsatar edi. Bugundan boshlab esa vaziyat tubdan o'zgardi. Hukumat nafaqaxo'rlarning turmush darajasini yaxshilash va ijtimoiy adolatni ta'minlash maqsadida bir qator yangi tartib-qoidalarni joriy qildi. Bu o'zgarishlar asosan aholining ijtimoiy himoyasini kuchaytirish, davlat tomonidan ko'rsatilayotgan g'amxo'rlikni yanada oshirish va har bir fuqaroning munosib hayot kechirishini ta'minlashga qaratilgan fundamental chora-tadbirlardir. Asosiy o'zgarish bu nafaqalarni indeksatsiyalashning yangi, yanada shaffof va adolatli mexanizmi hamda ayrim ijtimoiy to'lovlar uchun qo'shimcha koeffitsiyentlarning kiritilishi hisoblanadi. Bu oddiy qilib aytganda, ko'pchilik nafaqaxo'rlar uchun nafaqa miqdori o'sishini anglatadi. Ammo shuni ta'kidlash joizki, hamma uchun ham bir xil tarzda emas. Ba'zilarning nafaqasi sezilarli darajada ko'tarilsa, ba'zilarning nafaqasi biroz o'sishi mumkin. Yana boshqalar uchun esa ba'zi nuanslar sababli o'zgarishlar darhol sezilmasligi ham mumkin. Bu individual holatlarga, masalan, mehnat stajiga, nogironlik guruhiga, qaramog'idagi shaxslar soniga va boshqa ijtimoiy omillarga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun bu o'zgarishlarning har bir jihatini diqqat bilan o'rganib chiqishimiz kerak. Toki siz o'z huquqlaringizni to'liq biling va ulardan foydalana oling. Ushbu yangiliklar shubhasiz mamlakatimiz ijtimoiy siyosatining muhim bir qismi bo'lib, nafaqaxo'rlarga bo'lgan e'tiborni yanada oshirishga xizmat qiladi. Main Part N Detail Breakdown nafaqalarning qayta hisoblanishi va yangi qoidalarning joriy etilishi asosan bir necha fundamental jihatlarga ta'sir ko'rsatadi. Birinchidan, bu pensiyalarni indeksatsiyalash, ya'ni ularni inflyatsiya darajasiga mos ravishda oshirish mexanizmidir. Bu pulning qadri tushib ketishiga qaramay, nafaqaxo'rlarning xarid qobiliyatini saqlab qolishga yordam beradi. Ikkinchidan, ayrim toifadagi nafaqaxo'rlar uchun qo'shimcha to'lovlar va ustamalarning kiritilishi. Bu ayniqsa ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan. Uchinchidan, minimal va maksimal nafaqa miqdorlarida yuz bergan o'zgarishlar, bu esa adolatli taqsimotni ta'minlashga xizmat qiladi. Keling, bu o'zgarishlarni har bir toifa uchun alohida ko'rib chiqaylik va konkret misollar bilan tushuntirib beraman, toki har biringiz o'zingizning holatingizni tushunib yeting. Eng muhim yangiliklardan biri bu barcha turdagi pensiyalarning majburiy indeksatsiyasi hisoblanadi. Endi pensiya miqdori har yiliga kamida bir marta inflyatsiya darajasi va mamlakatdagi o'rtacha ish haqi o'sishi hisobga olingan holda qayta ko'rib chiqiladi. Bu degani sizning xarid qobiliyatingiz yil sayin pasayib ketmasligi uchun davlat kafolat beradi. Inflyatsiya sharoitida pulning qadri tushib boradi va agar pensiya miqdori oshirilmasa, nafaqaxo'rlar kamroq mahsulot va xizmatlarni sotib olishga majbur bo'lishadi.
avvallari bu jarayon muntazam bo'lmasligi yoki yetarlicha oshirilmasligi mumkin edi. Endi esa bu tizimli ravishda amalga oshiriladi va qonun bilan mustahkamlangan. Bu choraning asosiy maqsadi pensionerlarning iqtisodiy barqarorligini ta'minlash va ularning turmush sifatini yuqori darajada ushlab turishdir. Misol birga, Azam amaki, oddiy mehnat pensioneri. Azam amaki uzoq yillar qurilish sohasida fidokorona mehnat qilgan va o'tgan yili yoshga doir nafaqaga chiqqan. Uning pensiyasi avval 1.500 ming so'm edi. Yangi qoidalar joriy etilgunga qadar agar inflyatsiya 11 bo'lsa, uning pensiyasining real qiymati pasayib ketardi. Ya'ni u avvalgidek mahsulot va xizmatlarni sotib ola olmas edi. Bugundan boshlab esa yangi indeksatsiya mexanizmi tufayli uning pensiyasi o'rtacha tekabalarga oshirildi. Bu faqat misol uchun olingan raqam va real koeffitsiyentlar har yili hukumat qarori bilan tasdiqlanadi. Demak, Azam amakining pensiyasi 1.500 ming so'm, 1.500 ming euro. Milliardi 20 ming so'mga aylandi. Bu degani u endi har oyda 1.20 ming so'm ko'proq oladi. Bu qo'shimcha mablag' Azam amaga o'zining kundalik ehtiyojlarini qondirishda, masalan, oziq-ovqat mahsulotlari sotib olishda, dori-darmonlar uchun to'lashda yoki kommunal xizmatlarning oshgan narxlarini qoplashda juda katta yordam beradi. U endi o'zini yanada erkin his qiladi va byudjetini yaxshiroq rejalashtira oladi. Bu kabi o'zgarish har bir mehnat pensioneri uchun taalluqli bo'lib, uning nafaqasining oldingi miqdoriga va yangi indeksatsiya koeffitsiyentiga bog'liq bo'ladi. Sizning to'lovlaringiz avtomatik ravishda qayta hisoblanishi kerak. Ammo shuni esda tutingki, sizning pensiya fondi bilan bog'lanib, aniq raqamlarni tekshirib olishingiz foydali bo'ladi. 2. Ijtimoiy himoyaga muhtoj toifalar uchun qo'shimcha to'lovlar. Bu o'zgarishlarning eng katta afzalliklaridan biri. Ijtimoiy himoyaga muhtoj nogironligi bor. Boquvchisini yo'qotgan oilalar va yolg'iz yashovchi nafaqaxo'rlar uchun mo'ljallangan qo'shimcha to'lovlarning kiritilishi hisoblanadi. Avvallari bu toifadagi insonlar uchun qo'shimcha yordamlar cheklangan bo'lishi yoki juda kichik miqdorda bo'lishi mumkin edi. Endi esa bu yo'nalishda davlat tomonidan aniqroq va muntazam yordam ko'rsatish mexanizmlari yaratildi. Bu ularning moliyaviy ahvolini sezilarli darajada yaxshilashga qaratilgan. Hukumat bu choralar bilan ushbu insonlarning og'ir sharoitlarini yengillashtirishni maqsad qilgan. Misol, Dilbar opa guruh nogironligi bo'lgan nafaqaxo'r. Dilbar opa yoshi ulug', 75 yoshda va guruh nogironligiga ega yolg'iz yashaydi. Uning avvalgi nafaqasi 1.30 ming so'm edi. Yangi qonunga ko'ra, guruh nogironligi bor va yolg'iz yashovchi nafaqaxo'rlar uchun bazaviy nafaqaning 25% miqdorida qo'shimcha ustama joriy etildi. Bu kabi qo'shimcha nogironligi bo'lgan insonlarga, ayniqsa yolg'iz yashovchilarga nisbatan davlatning alohida g'amxo'rligini ko'rsatadi. Chunki ular ko'pincha qo'shimcha tibbiy xizmatlarga, parvarishga va transport xarajatlariga muhtoj bo'lishadi. Agar bazaviy nafaqa 800 ming so'm deb hisoblasak, bu ham misol uchun olingan raqam. Bu holda Dilbar opaga qo'shimcha 200 ming so'm, 800 ming 25 to'lanadi. Bu uning avvalgi nafaqasiga qo'shiladi va indeksatsiya ham hisobga olinadi. Natijada uning umumiy pensiya miqdori sezilarli darajada oshadi. Masalan, indeksatsiya 2 qati va qo'shimcha ustama hisobiga. Uning nafaqasi 300, 100, 200, 6.000 so'mga yetishi mumkin. Bu qo'shimcha 200 ming so'm Dilbar opaning hayotini ancha yengillashtiradi. Masalan, u endi o'ziga qaraydigan qo'shni qizga biroz haq to'lab turishi, uyga kerakli dori-darmonlarni yetkazib berish xizmatidan foydalanishi yoki ozgina bo'lsa ham qiziqishlar uchun mablag' ajratishi mumkin. Shuni ta'kidlash kerakki, bu qo'shimcha to'lovlar avtomatik tarzda hisoblanishi kerak. Ammo ba'zi hollarda, ayniqsa yolg'iz yashash yoki nogironlik guruhi o'zgarishi kabi holatlarda sizdan qo'shimcha hujjatlar talab qilinishi mumkinligini unutmang. Misol 3, G'ayrat aka bo'g'uvchisini yotgan oila pensiyasi. G'ayrat akaga rafiqasi vafot etgandan so'ng boquvchisini yo'qotganligi sababli pensiya tayinlangan edi. Uning qaramog'ida 2 nafar voyaga yetmagan kakkiz va uning 2 yoshli farzandi bor. Avvallari u va farzandlari uchun jami 1.8 ming so'm nafaqa olar edi. Yangi qonunchilikda boquvchisini yo'qotgan va qaramog'ida 2 yoki undan ortiq farzandi bo'lgan oilalarga tayinlangan pensiyaga har bir bolaga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 10 miqdorida qo'shimcha ustama belgilanadi.
bu chora ayniqsa yosh bolalar bor boquvchisini yo'qotgan oilalar uchun juda katta yordam bo'ladi. Chunki bolalarni boqish, ularning ta'limiga pul sarflash, kiyim-kechak bilan ta'minlash har doim ham oson emas. Agar bazaviy hisoblash miqdori 230 ming so'm bo'lsa, bu ham shartli misol. U holda har bir farzand uchun 33 ming so'm 230 ming yo'lmagan qo'shimcha to'lanadi. 2 farzand uchun bu 66 ming so'mga teng bo'ladi. Shuningdek, uning asosiy pensiyasi ham umumiy indeksatsiya qoidalariga ko'ra oshiriladi. Demak, G'ayrat aka misolida 1.800 ming 1.800 ming 66 million 1.900 ming 66 2 million so'm bo'lishi mumkin. Bu qo'shimcha 66 ming so'm farzandlarning maktab anjomlari, qo'shimcha mashg'ulotlari yoki ularning sevimli kitoblari uchun juda foydali bo'ladi. Bu yangilik ushbu oilalarning moliyaviy ahvolini yaxshilab, bolalarga yanada munosib sharoit yaratishga xizmat qiladi. O'tu ishlayotgan nafaqaxo'rlar uchun imtiyozlar oldingi tizimda ishlayotgan nafaqaxo'rlar uchun ba'zi cheklovlar yoki imtiyozlar mavjud bo'lishi mumkin edi. Bu esa ba'zida ularning daromadlarini kamaytirardi. Ba'zi hollarda pensiya miqdori ish haqi hisobiga qisman kamaytirilar edi. Bu esa keksa yoshda mehnat qilishni davom ettirayotgan insonlar uchun adolatsizlikdek tuyulardi. Yangi qoidalarga ko'ra ishlayotgan nafaqaxo'rlarga nisbatan har qanday to'lov cheklovlari olib tashlandi yoki ularning ish haqi bilan birga pensiyaning to'liq miqdorini olishlari kafolatlandi. Bu ishlayotgan nafaqaxo'rlarni rag'batlantirish va ularning iqtisodiy faoliyatini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan muhim qadamdir. Bu nafaqat ularning moliyaviy ahvolini yaxshilaydi, balki ularning jamiyatda faol bo'lib qolishini ham ta'minlaydi. Misol, 4 Zuhra xola ishlayotgan nafaqaxo'r. Zuhra xola maktabda o'qituvchi bo'lib ishlagan va yoshiga yetganligi sababli pensiyaga chiqqan. Uning pensiyasi 1.700 ming so'm edi. Lekin u nafaqaga chiqqandan keyin ham o'z bilim va tajribasini yosh avlodga o'rgatish maqsadida dars berishni davom ettirdi. Avvallari uning ish haqi bilan birga pensiyasining ma'lum bir qismi ushlab qolinishi mumkin edi yoki pensiya to'liq miqdorda to'lanmas edi, chunki u ishlayotgan hisoblanardi. Bugundan boshlab esa bu cheklovlar butunlay olib tashlandi. Zuhra xola endi ish haqini ham, to'liq pensiyasini ham hech qanday kamayishlarsiz oladi. Agar uning pensiyasi umumiy indeksatsiya qoidalariga ko'ra takbariga oshsa, u 1.700 ming 1.700 ming 1.836 ming so'm pensiya oladi va bunga qo'shimcha ravishda o'z ish haqini ham qo'lga kiritadi. Bu ishlayotgan nafaqaxo'rlarning daromadlarini oshirish va ularning ijtimoiy faolligini saqlab qolish uchun katta yordam beradi. Zuhra xola endi qo'shimcha daromadi evaziga o'zining orzularini amalga oshirishi, masalan, nabiralar uchun sovg'alar olishi yoki o'zi istagan sayohatga chiqishi mumkin. Bu ularning jamiyatdagi mavqeini va o'ziga bo'lgan ishonchini yanada mustahkamlaydi. Kimlar uchun tashvishlanish kerak va kimlar uchun emas? Bu o'zgarishlar asosan sizning nafaqa miqdoringizni oshirishga qaratilgan bo'lsa-da, ba'zi nafaqaxo'rlar uchun qo'shimcha e'tibor talab qilishi mumkin. Shuning uchun o'zingizning holatingizni diqqat bilan tahlil qilib chiqing. Kimlar uchun tashvishlanish kerak? Agar sizning nogironlik guruhingiz o'zgargan bo'lsa, masalan, ikkinchi guruhdan birinchi guruhga o'tgan bo'lsangiz yoki boquvchingizni yo'qotganingiz sababli sizga nafaqa tayinlangan bo'lsa va oila tarkibida o'zgarishlar bo'lsa, masalan, farzand voyaga yetgan yoki aksincha, yangi qaramog'ingizga olingan bo'lsa, siz pensiya fondiga murojaat qilishingiz va ma'lumotlaringizni yangilashingiz kerak. Aks holda sizga tegishli qo'shimcha to'lovlar hisobga olinmay qolishi mumkin. Bu esa sizni haqli bo'lgan mablag'dan mahrum qiladi. Agar siz ilgari pensiyangizni ma'lum bir usulda olgan bo'lsangiz, masalan, pochta orqali naqd pulda va endi boshqa usulga, masalan, bank kartasiga o'tishni istasangiz, bu haqda pensiya fondiga xabar berishingiz kerak. To'lov usulini o'zgartirish ba'zilar uchun qulayroq bo'lishi mumkin. Agar siz biror sababga ko'ra davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan boshqa ijtimoiy to'lovlarni olayotgan bo'lsangiz, masalan, kam ta'minlangan oilalarga yordam, bolalar nafaqasi, yangi pensiya miqdori bu to'lovlarga ta'sir qilishi mumkin. Chunki ayrim ijtimoiy yordamlar oilaning umumiy daromadi asosida belgilanadi. Shuning uchun bu masalani tegishli idoralar, masalan, mahalla fuqarolar yig'inlari, ijtimoiy himoya agentligi bo'limlari bilan aniqlashtirishingiz tavsiya etiladi.
kimlar uchun tashvishlanish shart emas. Agar siz faqatgina mehnat staji bo'yicha pensiya oladigan va sizning oilaviy holatingizda, nogironlik holatingizda hech qanday o'zgarish bo'lmagan bo'lsa, sizning pensiyangiz avtomatik ravishda indeksatsiyalanadi. Sizdan hech qanday qo'shimcha harakat talab qilinmaydi. Shunchaki kelgusi oydagi to'lovingizni tekshirib ko'rsangiz kifoya. Tizim avtomatik tarzda barcha hisob kitoblarni amalga oshiradi. Agar sizga umumiy qoidalar bo'yicha pensiya tayinlangan bo'lsa va siz ishlayotgan bo'lsangiz, lekin sizning ish haqingiz to'g'risidagi ma'lumotlar pensiya jamg'armasida muntazam yangilanib turgan bo'lsa, sizning pensiyangiz avtomatik ravishda qayta hisoblanadi. Sizga qo'shimcha hujjat taqdim etishga yoki murojaat qilishga hojat qolmaydi. Main Part 2. Exception to the rules, pitfalls and unobvious nuances har qanday yangi tizimda bo'lgani kabi, bu o'zgarishlarda ham o'ziga xos istisnolar, e'tibor berilishi lozim bo'lgan murakkab jihatlar va bir qarashda ko'zga tashlanmaydigan nuanslar mavjud. Ularni bilish sizni kutilmagan vaziyatlardan himoya qiladi va sizga to'liq hajmda o'z huquqlaringizdan foydalanish imkonini beradi. Shuningdek, bu ma'lumotlar ortiqcha sarsongarchiliklarga duch kelmasligingizga yordam beradi. 1. Qayta hisoblash muddatlari va kechikishlar. Qonunga ko'ra, nafaqalarni indeksatsiya qilish va qo'shimcha to'lovlarni hisoblash avtomatik ravishda amalga oshirilishi kerak. Biroq pensiya jamg'armasining xodimlari barcha ma'lumotlarni qayta ishlashga biroz vaqt sarflashlari mumkin. Bu ayniqsa dastlabki oylarda, yangi tizim joriy etilgandan so'ng kuzatilishi mumkin. Chunki mamlakat miqyosida millionlab pensionerlar haqidagi ma'lumotlarni qayta ko'rib chiqish katta hajmdagi ish hisoblanadi. Shuning uchun agar siz o'zgarishlar kuchga kirgan dastlabki oyda pensiyangizda hech qanday farqni sezmasangiz, darhol vahimaga tushmang. Sababi shundaki, pensiya jamg'armasida minglab, hatto millionlab nafaqaxo'rlarning ma'lumotlarini qayta ko'rib chiqish kerak bo'ladi va bu jarayon bir necha hafta yoki hatto 1-2 oyga cho'zilishi mumkin. Ba'zi hollarda qayta hisoblash keyingi oyda amalga oshirilishi va o'tgan oy uchun farq puli keyingi to'lov bilan birga to'lanishi mumkin. Bu kabi kechikishlar texnik sabablarga ko'ra yuz berishi tabiiy hol. Agar 1-2 oy o'tgandan keyin ham o'zgarishlar ro'y bermasa, pensiya jamg'armasining hududiy bo'limiga murojaat qilish tavsiya etiladi. Shunda sizning holatingiz individual ravishda ko'rib chiqiladi. 2. Ma'lumotlar bazasidagi xatolar. Garchi zamonaviy texnologiyalar yordamida ma'lumotlar avtomatlashtirilgan holda qayta ishlanayotgan bo'lsa-da, inson omili yoki tizimdagi dastlabki xatolar tufayli ba'zi noaniqliklar yuzaga kelishi mumkin. Masalan, sizning mehnat stajingiz to'g'ri aks etmagan bo'lishi, ayniqsa qog'oz shaklidagi eski ma'lumotlar elektron bazaga kiritilayotganda, nogironlik darajangiz yangilanmagan bo'lishi yoki qaramog'ingizdagi shaxslar soni to'g'ri qayd etilmagan bo'lishi mumkin. Bu kabi xatolar nafaqaning noto'g'ri hisoblanishiga, ya'ni sizga kamroq pul to'lanishiga olib kelishi mumkin. Shu sababli har bir nafaqaxo'rga o'z shaxsiy ma'lumotlarini va pensiya hujjatlarini muntazam ravishda tekshirib turish tavsiya etiladi. Agar sizning ma'lumotlaringizda xatolik deb gumon qilsangiz, zudlik bilan pensiya jamg'armasiga murojaat qiling. Bu kelajakda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan moliyaviy yo'qotishlarning oldin oladi va sizning haqli pulingizni olishingizni ta'minlaydi. Qo'shimcha to'lovlar uchun talablar. Yuqorida aytib o'tilganidek, ba'zi qo'shimcha to'lovlar, masalan, nogironlik bo'yicha yoki boquvchisini yo'qotganlik uchun ma'lum bir shartlar asosida amalga oshiriladi. Masalan, nogironlik guruhingiz tasdiqlangan bo'lishi, yolg'iz yashayotganligingiz haqida ma'lumotlar mavjud bo'lishi kerak. Bu talablar davlat tomonidan ko'rsatilayotgan yordamning aynan ehtiyojmand insonlarga yetib borishini ta'minlash maqsadida qo'yiladi. Ba'zi hollarda bu ma'lumotlar avtomatik tarzda tizimga kirmagan bo'lishi mumkin. Chunki ular yangi kiritilgan talablardir va pensiya jamg'armasining avtomatlashgan tizimida hali to'liq aks etmagan bo'lishi mumkin. Shuning uchun agar siz ushbu toifalarga kirsangiz, pensiya jamg'armasiga murojaat qilib, o'z holatingizni tasdiqlovchi hujjatlarni, masalan, nogironlikni tasdiqlovchi tibbiy hujjat, mahalla fuqarolar yig'inidan yolg'iz yashash to'g'risidagi ma'lumotnoma taqdim etishingiz zarur bo'lishi mumkin. Agar siz ularni taqdim etmasangiz, sizga tegishli bo'lgan qo'shimcha to'lovlarni olish imkoniyatini boy berishingiz mumkin. Shuning uchun proaktiv bo'ling va o'z ma'lumotlaringizni o'zingiz yangilashga harakat qiling. Chet elda istiqomat qiluvchi nafaqaxo'rlar. Agar siz chet elda istiqomat qilayotgan
O'zbekiston fuqarosi bo'lsangiz va O'zbekistondan pensiya olayotgan bo'lsangiz, yangi qoidalar sizga qanday ta'sir qilishini aniqlashtirish uchun pensiya jamg'armasi yoki O'zbekistonning chet eldagi diplomatik vakolatxonalari, elchixona, konsullik bilan bog'lanishingiz shart. Bu holat biroz murakkabroq bo'lishi mumkin. Chunki xalqaro kelishuvlar va turli mamlakatlarning qonunchiligi o'ziga xos nuanslarga ega. Ba'zi mamlakatlar bilan ikki tomonlama shartnomalar mavjud bo'lishi mumkin. Ammo yangi o'zgarishlar bu shartnomalardagi ba'zi bandlarga ta'sir qilishi mumkin. Bu holatda ayniqsa pensiya to'lovlarini olish usullari, masalan, bank o'tkazmalari, xalqaro pul o'tkazmalari va to'lovlar miqdorini aniqlashtirish muhim ahamiyatga ega. Ba'zi hollarda konsullikda ro'yxatdan o'tish yoki yashash joyi haqida muntazam ma'lumot berib turish talab qilinishi mumkin. Aks holda to'lovlar to'xtatib qo'yilishi xavfi bor. 5 minimal va maksimal pensiya miqdorlari yangi qonunchilikda minimal pensiya miqdori ham oshirildi. Bu ayniqsa uzoq muddat mehnat stajiga ega bo'lmagan yoki past maosh bilan ishlagan insonlar uchun juda muhimdir. Chunki bu ularning hayot kechirishi uchun minimal kafolatni ta'minlaydi. Shu bilan birga maksimal pensiya miqdori ham qayta ko'rib chiqilgan bo'lishi mumkin. Bu yuqori daromad olgan shaxslar uchun ham pensiya tizimida ma'lum bir chegarani belgilaydi. Agar sizning pensiyangiz oldingi qoidalarga ko'ra maksimal chegaraga yaqin bo'lsa, indeksatsiya natijasida u yangi maksimal miqdorga yetishi yoki hatto undan oshishi mumkin. Bunday holatlarda sizga to'lanadigan pensiyaning aniq miqdorini pensiya jamg'armasida aniqlashtirish tavsiya etiladi. Minimal va maksimal chegaralar o'rtasidagi farqni bilish pensiya tizimining umumiy adolatliligini tushunishga yordam beradi. Yuqorida keltirilgan nuanslarni inobatga olish sizga yangi tizimdan to'liq foydalanish va hech qanday muammosiz pensiya to'lovlaringizni olish imkoniyatini beradi. Unutmang, har doim malakali mutaxassislar bilan maslahatlashish va rasmiy ma'lumotlarga tayanish eng to'g'ri yo'ldir. Shuningdek, ma'lumot manbalarining ishonchli ekanligiga ishonch hosil qiling. Shubhalar bo'lsa, rasmiy davlat organlariga murojaat qiling. Practical advice. Aziz tomoshabinlar, endi eng muhim qismga o'tamiz. Sizning o'zgarishlardan to'liq foydalanish va nafaqangizni tekshirish uchun aniq qadamlar. Bu tavsiyalar juda muhim. Ularni diqqat bilan tinglang va har bir bandiga amal qiling, toki o'zingizga tegishli bo'lgan har bir so'mni to'liq miqdorda olasiz. Birinchi qadam, pensiyangizni tekshiring birinchi navbatda. Keyingi oyda oladigan pensiya to'lovingiz miqdorini diqqat bilan tekshiring. Bu sizning bank kartangizga kelgan SMS xabarida bank ilovasida yoki bankomat chekida aks etishi kerak. Agar siz pensiyani naqd pulda olsangiz, pochta bo'limi xodimidan yoki mahalliy pensiya jamg'armasi vakilidan to'lov varaqasini so'rab oling. Oldingi oydagi to'lov miqdori bilan solishtiring. Agar sezilarli o'zgarish bo'lsa, oshgan bo'lsa, demak sizning pensiyangiz qayta hisoblangan. Bu juda yaxshi yangilik. Ammo agar o'zgarish bo'lmasa yoki juda oz bo'lsa, quyidagi keyingi qadamlarga o'ting. Sababi sizga qo'shimcha to'lovlar tegishli bo'lishi mumkin. Ikkinchi qadam. Ma'lumotlaringizni yangilang va aniqlang. Agar siz quyidagi toifalarga kiruvchi nafaqaxo'r bo'lsangiz, albatta pensiya jamg'armasiga murojaat qiling. Agar sizning nogironlik guruhingiz o'zgargan bo'lsa yoki yaqinda nogironlik guruhi belgilangan bo'lsa, masalan, vrachlik mehnat ekspert komissiyasi tomonidan yangi xulosa berilgan bo'lsa, bu juda muhim. Chunki nogironlik darajasi nafaqa miqdoriga bevosita ta'sir qiladi. Agar siz boquvchingizni yo'qotgan bo'lsangiz va qaramog'ingizdagi shaxslar soni o'zgargan bo'lsa, yangi farzand tug'ilishi, farzandning voyaga yetishi va hokazo. Bunday holatlar nafaqa miqdorini qayta ko'rib chiqishni talab qiladi. Agar siz yolg'iz yashovchi pensioner bo'lsangiz va bu holat avval pensiya jamg'armasi ma'lumotlarida qayd etilmagan bo'lsa, yolg'iz yashovchi pensionerlar uchun qo'shimcha ijtimoiy himoya chorasi ko'zda tutilgan. Agar siz ilgari ishlamagan bo'lsangiz va endi ish boshlagan bo'lsangiz yoki aksincha ish faoliyatingizni yakunlagan bo'lsangiz, bu ma'lumotlar ham pensiya hisob kitoblariga ta'sir qiladi. Agar sizning shaxsiy ma'lumotlaringizda pasport, familiya, ism, ota ismi va hokazo o'zgarishlar bo'lgan bo'lsa, har qanday shaxsiy ma'lumotlardagi o'zgarishlarni darhol rasmiylashtirish muhim. Qayerga murojaat qilish kerak? Siz o'z yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasining hududiy bo'limiga murojaat qilishingiz kerak. Odatda bu har bir tuman yoki shahar markazida joylashgan bo'ladi. Murojaat qilishdan oldin ish vaqti va qabul kunlarini aniqlashtirib olish tavsiya etiladi.
Chunki har bir bo'limning o'ziga xos qabul tartibi bo'lishi mumkin. Telefon orqali yoki veb-sayt orqali ma'lumot olishingiz mumkin. Ko'pgina hollarda oldindan yozilish tizimi mavjud bo'lishi mumkin. Bu sizga navbatda turmasdan o'z ishingizni bitirishga yordam beradi. 4. Qanday hujjatlar kerak bo'lishi mumkin? Murojaatga borishdan oldin o'zingiz bilan quyidagi hujjatlarni olib boring. Fuqarolik pasporti, asl nusxasi va nusxasi. Bu sizning shaxsingizni tasdiqlovchi asosiy hujjat. Pensiya guvohnomasi. Bu sizning pensioner ekanligingizni tasdiqlaydi. Mehnat daftarchasi agar mavjud bo'lsa va unda qo'shimcha ma'lumotlar bo'lsa. Ayniqsa mehnat stajini tasdiqlovchi hujjat sifatida muhimdir. Agar nogironlik bo'yicha murojaat qilayotgan bo'lsangiz, nogironlikni tasdiqlovchi tibbiy xulosa va uning nusxasi. Agar boquvchisini yo'qotganlik uchun pensiya olayotgan bo'lsangiz, qaramog'ingizdagi shaxslarning tug'ilganlik guvohnomalari, ularning pasport nusxalari agar voyaga yetgan bo'lsa va oila tarkibi haqida ma'lumotnoma. Agar yolg'iz yashovchi bo'lsangiz, mahalliy hokimiyatdan, mahalla fuqarolar yig'inidan yolg'iz yashashingizni tasdiqlovchi ma'lumotnoma. Bu hujjatni mahallangizdan olishingiz mumkin. Eski pensiya to'lov varaqalari yoki bankdan olingan ko'chirmalar agar mavjud bo'lsa va hisob-kitobni tekshirish uchun kerak bo'lsa, bu sizning to'lov tarixingizni ko'rsatib beradi. Barcha hujjatlarning nusxalarini tayyorlab qo'ying. Asl nusxalarini esa o'zingiz bilan olib borib, faqat ko'rsatish uchun foydalaning. Bu sizni kutilmagan vaziyatlardan himoya qiladi. 5. Ariza yozish tartibi. Pensiya jamg'armasiga borganingizda o'zgarishlar yuzasidan murojaat qilish istagingizni bildiring. Mutaxassis sizga maxsus blanka berishi yoki sizning murojaatingizni elektron tizimga kiritishi mumkin. Agar blanka berilsa, uni aniq va to'g'ri to'ldiring. Agar qandaydir savollaringiz bo'lsa, xodimdan yordam so'rashdan tortinmang. Ular sizga yordam berishga majbur. Sizning murojaatingizga asosan sizning ma'lumotlaringiz qayta tekshiriladi va agar o'zgarishlar sizga tegishli bo'lsa, pensiyangiz qayta hisoblanadi. Sizga murojaat qabul qilinganligi to'g'risida tasdiqnoma yoki uning ro'yxatga olish raqami berilishi kerak. Bu raqam orqali siz o'z murojaatingiz holatini kuzatib borishingiz mumkin. 6 onlayn xizmatlardan foydalanish hozirgi kunda pensiya jamg'armasining veb-sayti yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali MyTaqagov. Uz orqali ham ba'zi ma'lumotlarni tekshirish va ayrim xizmatlardan foydalanish mumkin. Agar sizda internetdan foydalanish imkoniyati bo'lsa yoki sizga farzandlaringiz, nabiralaringiz yordam berishsa, bu portallar orqali o'z pensiya holatingizni onlayn tarzda tekshirishingiz mumkin. Bu sizning vaqtingizni tejashga yordam beradi va sizning uydan chiqishingizga hojat qolmaydi. Portal orqali siz pensiya miqdorini, stajingizni va boshqa ma'lumotlarni tekshirishingiz mumkin. Yetti sabrli bo'ling va qat'iyatli bo'ling. Yangi tizimni joriy etish va millionlab ma'lumotlarni qayta ishlash vaqt talab qilishi mumkin. Shuning uchun sabrli bo'ling. Ammo agar sizning murojaatingiz uzoq muddat davomida ko'rib chiqilmayotgan bo'lsa yoki sizga adolatli javob berilmayotgan bo'lsa, yuqori turuvchi tashkilotlarga, pensiya jamg'armasining viloyat yoki respublika bo'limiga yoki xalq qabulxonalariga murojaat qilishdan tortinmang. O'z huquqlaringizni bilish va ularni himoya qilish har bir fuqaroning burchidir. Sizning huquqlaringiz qonun bilan himoyalangan. Ushbu amaliy tavsiyalar sizga yangi o'zgarishlar sharoitida o'z huquqlaringizni himoya qilish va pensiya to'lovlarida yuz bergan o'zgarishlardan to'liq foydalanish imkonini beradi. Har bir qadamni diqqat bilan va mas'uliyat bilan bajaring. Unutmangki, har doim malakali yordam olishga haqlisiz. Conclusion and final hook demak, aziz do'stlar. Bugun biz sizning nafaqa to'lovlaringizga ta'sir qiladigan muhim o'zgarishlar haqida batafsil gaplashdik. Xulosa qilib aytganda, yangi tizim nafaqalarni indeksatsiyalash orqali ularning xarid qobiliyatini saqlash, ijtimoiy himoyaga muhtoj toifalar uchun qo'shimcha to'lovlar joriy etish va ishlayotgan nafaqaxo'rlar uchun cheklovlarni olib tashlab imtiyozlar berishga qaratilgan. Bu o'zgarishlar ko'pchilikning pensiya miqdorini oshirishga xizmat qiladi va har bir pensionerning hayot sifatini yaxshilashga qaratilgan. Bu davlatimizning ijtimoiy g'amxo'rligining yorqin namunasidir. Lekin shuni unutmangki, har bir holat o'ziga xos bo'lib, sizning shaxsiy vaziyatingizga qarab to'lovlarning miqdori turlicha o'zgarishi mumkin. Ba'zilar uchun bu o'zgarishlar sezilarli bo'lsa, ba'zilar uchun kamroq bo'lishi mumkin. Shuning uchun har biringizga o'z pensiya to'lovlaringizni diqqat bilan tekshirishingizni, zarurat tug'ilganda
pensiya jamg'armasiga murojaat qilishingizni va o'z huquqlaringizni talab qilishingizni tavsiya qilaman. Bu sizning huquqingiz va davlat tomonidan berilayotgan imkoniyatdir. Undan to'liq foydalanish sizning qo'lingizda. Unutmangki, sizning faolligingiz va ma'lumotlarni o'zingiz tekshirishingiz juda muhim. Ushbu videodan olgan ma'lumotlaringiz sizga foydali bo'ldi degan umiddaman va kelajakda moliyaviy muammolarga duch kelishingizning oldini oladi. Aziz tomoshabinlar, sizning fikringiz biz uchun juda muhim. Bu o'zgarishlar haqida sizning shaxsiy fikringiz qanday? Sizning nafaqangizda qanday o'zgarishlar yuz berdi? Izohlarda o'z tajribangizni yozib qoldiring. Balki sizning hikoyangiz. Siz duch kelgan vaziyat yoki siz olgan foydali maslahat boshqa ko'plab insonlarga ham yordam berar. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, albatta unga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Obuna bo'lish orqali siz kelgusi muhim yangiliklar va foydali maslahatlardan birinchi bo'lib xabardor bo'lasiz. Kelgusi videolarimizda ham sizni qiziqtirgan dolzarb mavzular haqida gaplashamiz. E'tiboringiz uchun rahmat va salomat bo'ling.